Assalomu alaykum. Men Sherzodbek Rahmatov. Siz bilan ingliz tili darslarini boshlaymiz. Lesson 11, 11-chi dars. Biz bugungi darsimizda ingliz tilida hafta kunlarini o'rganib chiqamiz va ranglarni ko'ramiz. Shuningdek, ba'zi bir mashqlarni bajarishimiz mumkin. Hafta kunlari. Hafta kunlari. The days of the week. Monday, Dushanba. Tuesday, Seshanba, Wednesday, Chorshanba, Thursday, Payshanba, Friday, Juma, Saturday, Shanba, Sunday, Yakshanba. Aytaraman. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. E'tibor qilasiz, demak dushanba Monday deb o'qimaysiz, Monday. Ba'zan Monday ham deyishadi. Ikkinchisi seshanba Tuesday. Mana UE harf birikmasini U o'qiysiz. Tuesday. Tuesday. Wednesday. Wednesday. Wednesday deb o'qimaysiz. D o'qilmaydi. Wednesday. Wednesday deb o'qishingiz kerak bo'ladi. Thursday. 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 Thursday, Thursday deb ham aytilishi mumkin. Demak, TH harf birikmasi th deb tilingizni tishlab sani aytasiz. UR harf birikmasini esa r deb aytishingiz kerak bo'ladi. Thursday, Thursday, okay? Thursday, Thursday deb aytsangiz ham bo'ladi. Friday, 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 juma. I deb o'qishingiz kerak. Friday, Friday, Saturday, Saturday, a tovushini berasiz va oxirgisi Sunday, Sunday emas, Sunday deb aytishingiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu yerda ham hafta kunlarini yozilishi bor. E'tibor qiling hafta kunlariga. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Saturday, Sunday, weekend ham deyiladi. Weekend degani dam olish kunlari. Saturday, Sunday, weekend. Monday. Monday is the first day of the week and the first day of the working week. Tarjimasi: dushanba haftaning birinchi kuni va ish kunining birinchi kuni. In the UK, most people work a 5-day week from Monday to Friday. Qo'shma qirollikda, ya'ni Angliyada, ko'pgina odamlar 5 kun ishlashadi. Dushanbadan jumagacha. The word Monday is sometimes shortened to Mon when it is written down. Monday so'zi ba'zida Mon deb qisqartirilishi mumkin yozuvda. Mon. Lekin og'zakida albatta Monday deyishingiz kerak bo'ladi. Tuesday. Seshanba. Tuesday is the second day of the week. Tuesday haftaning ikkinchi kuni, ya'ni seshanba. Tuesday is a working day for most people in the UK. Qo'shma qirollikda ish kuni hisoblanadi Tuesday hammada. The word Tuesday is sometimes shortened to Tue. Tuesday so'zini Tue deb qisqartirish mumkin, faqat yozuvda yana e'tibor qilasiz, og'zakida Tue deb bo'lmaydi. Wednesday. Wednesday is Wednesday. Wednesday is the third day of the week. Demak, chorshanba, chorshanba haftaning 3-chi kuni. Wednesday also marks the middle of the working week. Shuningdek, hafta o'rtasi deb ham belgilanadi. Ish kuni o'rtasi deb ham belgilanadi. The short form of the word Wednesday is word. Demak, word deb qisqartirishingiz mumkin, faqat yozuvda. E'tibor qiling, yozuvda faqat qisqartiriladi. Thursday. Thursday. Thursday is a fourth day of the week. Payshanba haftaning 4-chi kuni. The word Thursday is sometimes shortened to Thursday. Demak, qisqartmalariga e'tibor qiling. THU bilan yoki third deb yoki first deb
qisqartirilishi mumkin. Tuesday, Wednesday and Thursday are sometimes called midweek. Hafta o'rtasi deb ataladi. Tuesday, Wednesday, Thursday. Seshanba, chorshanba, payshanba midweek ham deb ataladi. Bu hafta o'rtasi degani. Friday. Friday. Friday is the first day of the week. Friday, ya'ni juma, haftaning 5-chi kuni. The short way to write the word Friday is free. Demak, free deb qisqartirib yozsangiz bo'ladi. People who work a 5-day week sometimes finish early on Friday. Odamlar 5-chi kuni, ya'ni juma kuni ish kunini yakunlashadi, haftani oxirgi kuni hisoblanadi. Ish kunida haftani oxirgi kuni hisoblanadi. Saturday. Saturday is the sixth day of the week. Shanba. Saturday. Haftaning 6-chi kuni. The word Saturday is sometimes written as sat. Sat deb qisqartirib yozilishi mumkin. Saturday is a day when most people relax and enjoy free time. Shanba kuni ko'pchilik odamlar dam oladi va bo'sh vaqtlaridan rohatlanishadi. Sunday. Sunday is the seventh day of the week. Sunday haftaning 7-chi kuni. Sunday is sometimes written as sun. Sun deb qisqartirib yozilishi mumkin. Sunday is a day of rest for most people in the UK. UKda yakshanba kuni juda ham ko'pchilik uchun dam olish kuni hisoblanadi. The weekend. Weekend dam olish kunlari. Saturday and Sunday together are also known as the weekend. Shanba va yakshanba kunlari dam olish kunlari hisoblanadi. Most people spend the weekend doing things they enjoy. Schools, colleges and some places of business are closed. Demak, shu kunlar odamlar dam olishadi, maktab, kollej va boshqa biznes joylar yopiq bo'ladi. Hafta kunlarini mustahkamlab olish uchun keling quyidagi mashqni bajarib ko'ramiz. Yodda saqlashingiz uchun bularni taxlab chiqing. Qaysi birinchi, qaysi ikkinchi, qaysi uchinchi va keyin tarjimasini yozing. Keyingi mashq, ikkinchi mashqqa e'tibor bering. Demak, ikkinchi mashqda biz hafta kunlarini o'rganishimiz kerak va yozilishiga e'tibor bering. Men harflarini qoldirib ketganman, o'sha harflarni qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi. Keling, bittasiga yordam beraman. Masalan, men shunga yordam beraman. N qo'yas, Sunday, yakshanba. Uchinchi mashq. Uchinchi mashq crossword asosida 7-ta kunni topishingiz kerak va kataklarni to'ldirib chiqasiz. Keling, yordam beraman. Monday. Birga to'g'ri kelishi mumkin, 6-ga to'g'ri kelishi mumkin, 7-ga to'g'ri kelishi mumkin. Shu uchalasi to'g'ri keladi. Harflarni moslashtirib qo'yasiz, shunga joylashtirasiz. Quyidagi mashqni bajaring. Bu mashqni bajarishingiz uchun savollarga yozib javob berishingiz kerak bo'ladi. Masalan, what day comes after Wednesday? Wednesday chorshanba. Chorshanba kundan keyin qaysi kun keladi? Thursday comes after Wednesday. Chorshanbadan keyin payshanba, Thursday keladi. What day comes after Monday? What day comes after Monday? Dushanbadan keyin qaysi kun keladi? Dushanbadan keyin qaysi kun keladi? Seshanba deb yozishingiz kerak. Seshanba dushanbadan keyin keladi. What day comes before Wednesday? Chorshanbadan oldin qaysi kun keladi? What day comes before Wednesday? How many days are there in a week? How many days are there in a week? There is there is. Brickmas strukturasini o'tgan darsingizga qurilmasini ko'rgandik. Demak, ana shu there is there bilan gap turishingiz kerak. Bir haftada necha kun bor? Bir haftada 7 kun bor deb boshlashingiz kerak va there deb boshlasangiz to'g'ri bo'ladi. There deb boshlaysiz.
What's the first day of the week? Haftani birinchi kuni qaysi? Haftani birinchi kuni dushanba. Dushanba deb boshlaysiz. Monday is. Beshinchisi. If today is Tuesday, what day is the day after tomorrow? Agar bugun seshanba bo'lsa, ertadan keyin qanaqa kun bo'ladi? Ertadan keyin shunaqa kun bo'ladi. Mana bu yerda javoblari bor. Siz mashqni bajarib bo'lganingizdan keyin albatta shu yerda tekshirib ko'rasiz. Sanalarni aytishda predloglarni ishlatilishiga e'tibor qilamiz. Sanalar va kunlar odatda on bilan ishlatiladi. On bilan aytishimiz kerak. I was born on Saturday. Men shanba kuni tug'ilganman. I was born on Saturday. I was born on the 7th of May. Men 7 may kuni tug'ilganman. Demak, e'tibor qiling. Kun yoki sana aytilayotgan paytda albatta uni oldida on predlog qo'yasiz. Hafta kunlari oldida the article ishlatilmaydi. Tartib sonlarini oldida esa doim the article ishlatilishi kerak. Tartib son mana th o'tgan darslarimizda ko'rganmiz. Oy nomlari in bilan ishlatiladi. Yillar ham in bilan ishlatiladi. Masalan, I was born in September. Yoki I was born in 1987. Men sentyabrda tug'ilganman yoki men 1987-yilda tug'ilganman. Sana aytishda e'tibor qiling. My birthday is on September the 7th. Meni tug'ilgan kunim sentyabrning 7-chi sanasida. Demak, 7-chi so'zini qarang. TH bilan yoziladi va albatta the bilan ishlatilishi kerak. Buni so'rashda what day is it desangiz bo'ladi. What day is it please? What date is it please? Kunni so'rashda, sanani so'rashda date'ni ishlatasiz. Kunni so'rashda esa day'ni ishlatasiz. Juma yoki shanbani so'ramoqchi bo'lsangiz. Sanani so'rashda what date is it please deyishingiz kerak bo'ladi. Javobiga qarang. It is Tuesday. It is the 1st of April. Bugun seshanba, bugun 1 aprel. What's the date today desangiz ham bo'ladi. What's the date today please? It is the 1st of April. Bugun sana necha? Iltimos aytib yuboring ma'nosida. Mana bu yerda sanalarga tegishli yana ajoyib so'zlar bor. Millennium, millennium ko'plikda millennium deyiladi, ming yillik. Century, century, yuz yil, bir asr. Decade, o'n yil. Yana shu narsaga e'tibor bering. Britaniya va Amerika xalqlari sanalarni aytadigan paytda 2 xilda aytishadi. Masalan, 7-sentyabr 2007-yilning 7-sentyabrini aytish uchun amerikaliklar mana shunday yozishadi. 9 Amerikaliklar britaniyaliklar esa deb yozishadi. 07, 09, 07 deb yozishadi. E'tibor qiling, ha? Darsimiz so'ngida ranglarni o'rganing. Colors, ranglar. Bu ham xuddi shunday color so'zini qarang. Xuddi shunday amerikaliklar mana bu amerikancha variant yozilgan. Britancha variantda mana bunday yoziladi. Ikkalasi ikki xil yoziladi, ko'ryapsiz. Colors demak huge bo'ladi American Englishda. Ranglar. Green, yashil. Green, yashil. White, oq. White, oq. Black, qora. Black, qora. Red, qizil. Red, qizil. Gray, kulrang. Gray, kulrang. Yellow, sariq. Yellow, sariq. Blue, ko'k. Pink, pushti. Brown, malla. Orange, sabzi rang. Yana bir marta o'qib beraman. Colors in English: green, white, black, red, gray, yellow, blue,
pink, pink, brown, orange. E'tibor qilasiz, demak e'tibor qilishingiz kerak bo'lgan joylari, demak brown deb o'qiysiz, brown demaysiz, blue deysiz, blue demang, green demang, green deng, mana ikkita i harfi i o'qiladi, white deysiz, hop mana bu h harfi o'qilmaydi va i o'qiladi, black, black deyishingiz kerak, yana pink, pink, orange, orange, orange demaysiz, orange deb aytishingiz kerak bo'ladi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.